Hamma qo'lqochlar xohalab kulib yubordi. Ha, qurug'ur kelinchak dedi. Bobong senga yomon gapni sermasin. Bir mushlab urg'ani 6 oylab joydan turmasin. Avaylab tilingga qarab gapir, qurug'ur, bobongning kirnasi kirmasin. Qo'zi boqib qo'y qilolmaysan, suv qaynatib choy qilolmaysan, kambag'alni boy qilolmaysan. Lekin bobongning kirnasi yomon, 80 mingta mulla eshanda olib kelganing, qishlashmada chiroq yoqtirganing, baribir buni kirnani shoy qilolmaysan debdi. Ana xohlab kulib, to'g'ri aytdim dedi, dunyoda qarg'a quzg'un bilan xotindan qarg'ishda qarg'ish yo'q degan ekan. Avval shu qarg'ishib qora kallangga bo'lsin, jog'ingdan kirib yetagingdan chiqib ketsin dedi. 40 qo'y bilan o'tir sarkani haydab boraman, ultantazni to'yga borib qo'yani o'zim bilaman deb hayt haytlab, bo'ri jo'rtlash degan jo'rtlashga solib molni irqitib jenib ketdi-da. Qo'ng'irotning 40 ta ayoli, o erkaklari tuya asa, ho'kiz asa, qo'chqor asa, ayollari ham bir uloqning narxi bo'ladi deb ikki nonning ustiga 18, 19 qallama yupqani olib to'yga to'yana qo'yib birir edi. Ana Qo'ng'irotning ayollari bachchani ko'taray desa dasturxonni tushib. Dasturxonni ko'taray desa bachchasi tushib dardsir bo'lib. Semizini o'pkashishib, ana bir-birini orqasidan itarishib, dasturxonni inqillab ko'tarishib ketayotgan birov qultachalni ko'rib qoldi. Bu qurg'ur go'lchal dedi. Anov munov deb chaqirsang dedi, gapingga ko'nadi, aytganing qiladi dedi. Shu qultachalni allab sallab dedi, shu dasturxonni ko'tarib boraylik dedi. Ana to'da bo'lib to'g'ri aytding dedi, qultachalga chaqirib edi, berman qarang deb baqirib edi. Qabatimizga kelsangizchi, ayollarni bilsangizchi, aytgan gapni qilsangizchi. Xizmatni qilib o'rtamizdan birovni saylab olsangizchi dedi. Saylab ol degani qultachalga joqmag'in eta qurg'urib qorni och qilib ketgan dedi. Dasturxon degan qulog'iga javob ketdi. O'zimni quplaga toplayin, o gapni gapga qoplayin, uyga shu xotinlarni qollamasin jutib bir boplayin deb oldiga chapa-chap ketdi. Nima xizmat dedi, bobojon to'yxonaga chaqirlashib qoldik dedi. Dasturxonni ko'tarib qabatimizda ko'tarib, gurunglashib zeriktirmay borsangiz dedi, mayli dedi. Kevarasi shunda soldi orqaga tutdi, sanab soldi 42 dasturxon ketdi, bir tomoni xeyli bo'shab qoldi. Shularning ichida bir Gulganay degani bor edi. Yuragi jo'shgan edi, g'ayrati toshgan edi, yoshi ham 20 dan oshgan edi. Sho'qqan edi, dumoqanasi chaqqan edi. Babasiga aytayotir, bobomni qari demanglar, bobom qurg'ur josh qo'shaydi, badan tutib ko'p edim, qattiq tosh qo'shaydi, suyagi yengil qush qo'shaydi. Bobojon bachchamni oldingiz shu tomonga dasturxonda solsam bo'lmaymi, shu tomoni xeyli bo'sh qo'shaydi debdi. Babasi qurg'ur ochuvlangan kishi bo'lib edi, to'xtang bobo dedi. Bu dedi, qurg'ur dedi, bachchaligi deb shunday bir sandiraqlagan, galdiraqlagan nesa edi, shuni gapini gap demang dedi. Bachchani o'zimiz ko'taramiz, dasturxonni ko'tarib boring debdi. Ana shunda Qultoychal tuya cho'rtilashga soldi, qo'yni urkutib jo'nab ketdi bir padaxonaga borib. Hozirgi ayollar non pishirsa, ga och chiqib keladi, ga chiqib keladi. Yerinchagi bo'ladi, xamir turishib bo'yniga betiga sho'rab chiqib qoladi. Bir xil non pishirsa qap-qora qilib kuydirib beradi, hammasini belgili dasturxon bilib qoldim, betiga aytib sharmanda qilaman deb dasturxonni ochib ketdi. Ochsa, bu qollamasang, bu qollamasa, o jupqadan bunisiga sarmayдің майы chirkillab kunning ustiga yerib olib turibdi. Tuzini tatayin dedi. Ana to'rtovni og'ziga soldi, buklab soldi. Jumriga jug'on bo'lmadi. Ana 18, 19dan og'ziga to'dalab solaverdi, jumriga jug'on bo'lmadi. Hash pash deguncha kampir shabdal yeguncha ko'z ochib yumguncha dasturxonlarni hammasini urib qo'ydi. Ana Qultoychal ayollarning tovushini eshitib, dasturxonni yarasha men ham mukofotni qilayin deb padaning tezaklarini salayotir, chalmani o'yib salayotir, yetmaganiga padaning saf suyuq shatrasini qo'shib ushlab salayotirdi. To'ganing boshiga uyib qo'yib, dasturxoningni olarsan, bobongning hurmatiga bir sallab duo qilarsan.